بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وأنفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وأرزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وأرزقنا اجتنابه asal alaykum va rhmatllohi tala va barakatuh olloh aza va jallaning go'zal ismlaridan asmoul darslar silsilasidan bugun al mawla al valiy Alloh taoloning mana shu go'zal ismini dars qilgan bo'lamiz bu ism qur'oni karimda vorid bo'lgan mutloq bo'lib ham muzof bo'lib ham billah. in tawallaw fa'lamu anna ni'mal Wa ni'man nasir. agar kofirlar iymondan yuz o'girsalar bas ey mo'minlar bilingizki shubhasiz Alloh xojangizdir, mavloingizdir. u zot naqadar yaxshi xoja va naqadar yaxshi yordamchidir keyingi oyat u sizlarning hojaangizdir mavloyingizdir u zot naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi madadkordir keyingi oyat muzoh bo'lib vorid bo'lganibunga sabab ya'ni ollohni mo'minlarga yordam berishiga sabab olloh iymon keltirgan zotlarning do'sti homiysi ekanligi kofirlar uchun esa hech qanday homiy yo'q ekanligidir qulayting ey muhammad alayhissalom bizga faqat olloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur u bizning hojamizdir mavloyimizdir baz iymonli kishilar faqat ollohgagina suyansinlar al mavla al vali do'st hoja homiy yordamchi madadkor al vali al mavla mavlo so'zi o'zi asli hojaga sayyidga rahbarga boshliqqa nisbatan ham ishlatilinadi va uni aksi bo'lgan ikkinchi tomon past tomonga ham ishlatilinadi arab tilidagi bir ajib kalimalardanki ikki tomonga ham ishlayveradi bir kishi o'zini qulini ozod qilib unga bir ozodlik hurriyat bergan bo'lsa aytadiki bu meni mavloyim deydi demak ozod bo'lgan qulga ham mavlo deb ishlatiliyapti endi boyagi ozod bo'lgan qul o'zini saidiga qarab turib bu kishi bizni mavloyimiz deydi tushunarliki ikki tomonga ham ishlar ekan bu endi biz alloh taoloning al mavla al vali hoja do'st madadkor yordamchi mana shu ismini basd qilamiz inshaalloh insonni tabiatida dinga bo'lgan ehtiyoj bor xuddi suvga ovqat yoki havoga bo'lgan ehtiyoj kabi alloh taoloning mana shu go'zal ismi bizni bir mavzuga yetaklaydi bu mavzu dindor bo'lishlik inson dindor bo'lmay iloji yo'q chunki inson zaif qilib yaratilgan tabiatida ojizlik zaiflik bor kimgadir yoki nimagadir suyanish kerak kimgadir nimagadir sig'inish kerak kimdandir yoki nimadandir yordam talab qilishligi kerak inson zaif olloh azi vajalo insonni mana shunday zaif bo'lib yaralishini xohladi insonni zaif qilib yaratishni xohladi mana shu insonni zotidagi zaiflik nuqtalari birinchisi zaiflik inson zaif inson zaif qilib yaratildi mana shu zaifligi uni foydasiga hammamizga ma'lum bir qimmatbaho bir e, stanokni tasavvur qilaylik falon pulga kelgan kuchlik o'ta qimmat juda ko'p bir ishlarni bajaradigan stanokni tasavvur qilaylik tokor stanokini shuni elektr toki bilan ishlaydi bilamiz hammamiz shu elektr toki keladigan joyda kichkinagina bir zaifroq bir qismni qo'yib qo'yadi detalni bizni tilda aytganda bu придохнитель deyiladi xullas agar elektr toki birdaniga kuchayib ketsa toq birdaniga ko'tarilib ketganda kuch shu piдatelga keladida shu kuyib qoladi va mana shu zaif joyi stanokni soq qolishligini ta'minlaydi demak shu piдахниtel shu stanovdagi eng zaif qismi va mana shu zaif qismi bo'lishligi kerak станок sog'lom qolishligi uchun xuddi shunga o'xshagandek alloh subhana va taolo insonni tabiatiga mana shu zaiflikni joyladi halok bo'lib ketmasligi uchun shu zaifligi uni ollohga muhtoj qiladi ollohga yetaklaydi agar inson bolasi kuchli quvvatli qilib yaratilganida o'zini shu quvvatiga suyanib o'zini behojat his qilardi shu behojat his qilishligi uni halokatga baxtsizlikka edi endi zaif bo'lsachi şey, mashaqqat kelganda musibat kelganda mana shu zaifligi ishlaydida robbisiga qaytadi va mana shu qaytishligi bilan shu zaifligi bilan saodatga erishadi ya yuhannasu antumul ila t alloh taolo aytyapti ey insonlar sizlar ollohga muhtojsizlar ya'ni sizlar ollohga faqirsizlar sizlar zaifsizlar odam bolasi zaif demak ollohga muhtoj bo'ladi agar quvvatli bo'lganda o'zini behojat hisib qolardi to'rt tomoni qibla bo'lgan qayoqqa qo'lini uzatsa yetayotgan bir boy badavlat sog'lom odam mansabi ham bor puli ham bor sog'ligi ham bor hamma yo'g'i bor shu odamni olloh deyishi ko'proqmi yoki kasal kambag'al notavon hojati ko'p odamni olloh deyishi ko'proqmi robbimiz aytadi darhaqiqat kofir inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta tug'gonga tushar haddidan oshar demak siz bilan bizdagi nuqson kamchilik yetishmovchilik ojizlik bu o'zimizni foydamizga ekan toki nima qilaylik ollohga bo'lgan muhtojligimizni esdan chiqarib qo'ymaylik insonni jasadidagi bitta a'zosi ishlamay qolsa bo'ldi hayoti turgan bitgan azob mashaqqat bo'lib qoladi pochkasi to'xtab qoldi ishlashni ikkalasi ham nima bo'ladi ishib ketadi oshqozoni hazm qilmay qo'ydi nima bo'ladi tugaydi inson mana shunday ojiz zaif qilib yaratildi va bu narsa uni foydasiga bo'ldi Leki insan, deken, şun, deken, deke, badalad, deken, lekin bu narsani hikmatini tushunmagan inson nimaga shunaqa qiluvi ekan shu og'rimaydigan qilib qo'ysa nima bo'lar ekan Alloh taolo nima keragi borda shuncha dard mashaqqatni hammani boy badalat qilib qo'ysa bo'lmasmikan degan jahilona befahm savollarni beradi lekin alloh taolo hakim zot u bizni mavloyimiz bizni do'stimiz hojamiz bizni yaxshi ko'radi O'shuning uchun zaif qilib yaratdi chunki aytyapmiz inson agar behojat bo'lsa tug'yonga ketadi demak bizni zaif bo'lganligimiz birodarlar robbimizning bizga bo'lgan fazli marhamatidan bo'ldi mana ta alloh taolo qur'onda aytadi astaydubillaholloh axir olloh badr jangida kuchsiz bo'lsangizda sizlarni g'olib qildiku badr g'azotida uch yuz o'n to'rtta musulmon kishi qatnashdi musulmonlardan mushriklardan mingta keldi musulmonlarni adadi oz ular quvvatiga suyanadigan holatda emas robbisiga iltijo qilishdi işte. sizlar zaif bo'lsanglar ham yordam berdimmi zaifligi olloh deyishiga sabab bo'ldi yani endi hunayn kunidachi hunayn jangida makkani fath qilgan o'n ming qo'shin keldi ularga qo'shimcha makka ahlidan yangi islomni qabul qilgan kishilardan ikki mingta qo'shildi o'n ikki mingta qo'shin havozim bilan jang qilgani hunaynga chiqib ketyapti shunda musulmonlar o'zlarining adadini kattaligiga suyanib qolishdi quvvatiga sanog'iga suyanib qolish hatto abu bakr siddiq roziyallohu anhu yo rasululloh la nug'lab min yo rasululloh agar mag'lub bo'lsak ham adadimizni ozligidan ozligi sababidan mag'lub bo'lmaymiz boshqa sabab bilan mag'lub bo'lishimiz mumkin lekin adadimiz katta debturib hatto abu bakr siddiq o'zini qo'shinni askarni sanog'iga suyanib qo'ydi behojat bo'lib qoldida alloh taolo aytadiy olloh sizlarni ko'p o'rinlarda g'olib qildi hunayn kunini eslanglar o'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rur qilib qo'ygan edi ammo u sanog'inglarni kattaligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi badrda oz edi ollohga ehtiyoji bor edi zaif edi foydasiga bo'ldi g'alaba keldi hunayinda sanog'i katta bo'lib o'zlarini quvvatiga sanog'iga suyanib ollohga muhtojligini ozroq ko'rib qolishuvdi mag'lub bo'lib qolishdi demak birodarlar biz zaif bo'laverakanmiz zaifligimiz bizni foydamizga insonni alloh taolo zaif qildi zotan inson ojiz zaif qilib yaratilgandir mana qaranglarda man hozir qirq minut ma'ruza qilsam o'ttiz minut o'tgandan keyin u yoqqa ham boshlaysizlar bu yoqqa ham boshlaysizlar nimaga zaifsizlarda oyog'inglar tolib ketadi belinglar qatib ketadi uyushib ketadi mana shu zaifligimiz bizni foydamiz ekan to'g'rimi esdan chiqaruvchiligimiz bu nuqsonmi bizdagi nuqson bu foydamizgami zararimizgami foydamizga parvadgor esimdan chiqib qolmasin deb qur'onni ko'proq takrorlaymiz qarang robbisini tanigan robbisini tanigan mo'min banda uni ustiga kelayotgan musibatlarni ham uni ustiga kelayotgan bizni tilda minuslarni ham o'zi asli plus ekanligini anglay olar ekan bu meni foydamga der ekan ammo allohni tanimasa-chi? inson zaif qilib yaratildi zaifligining ikkinchi nuqtasi inson shoshqaloq inson shoshqaloq tadula shoshqaloq inson ollohdan yaxshilik so'rab duoyi xayr qilgani kabi goho siqilgan paytlarida yomonlik tilab duoyi ham qilur inson mana shunday shoshqaloqdir jonimni olib qo'yavermaysanmi dedi ozgina qiynalib ketsa dardidan qarzidan yoki boshqa ko'chadagi muammosidan siqilib jonidan to'yib ketgan nima deydi за <laughs> что мне это deydi de. qaysi qilgan gunohim uchun deydi de. shoshqaloq inson inson bolasi tezda bo'ladigan narsani yaxshi ko'radi tezroq pul topsa tezroq bir maqsadiga yetsa darrov bo'ladigan narsalarni xush ko'radi odamlarni aksariyati shunaqa shuning uchun oxiratniemas shu dunyoniila g'ami bilan yashaydi odamlarni ko'pchiligi o'ttizga kirganingda o'sha pul seniki bo'ladi desa o'ttizga kirishing juda ham qiyin bo'lib ketadida o'tiz masalan o'n sakkizga kirganingda deydi bankdagi shotingga deydi seni pulingga o'tadi deydi desa hech o'n sakkizga kiravermaysanda chunki nima qilyapsan shoshilib shoshaloqlik bu yaxshi narsami yomon narsami yomon narsa bu insonni insonni tabiatidagi zaif nuqtalardan bittasi qarang mana oqil inson ertaga u ustiga keladigan narsani tayyorgarligi bilan yashaydi masalan bu dunyoda ellik yil oltmish yil yetmish yil yasharsiz ketasiz o'lim hammani ustiga kelishligi haq bunda nima yo'q shubha yo'q oqil odam ustiga aniq keladigan kunga tayyorgarlik ko'radi bundan ko'ra oxiroq inson bo'lmaydi inson keng hovlini yaxshi ko'radi qimmat mashinani yaxshi ko'radi go'zal ayolni naqd huzur halovatni tezroq yetishlikka harakat qiladi ehtimol hmm, bu narsa unga nima qilar zarar qilar hozirgilar yoshlar shunaqa bir ruhda tarbiya topyaptiki ehtimol avval shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak edi hamma narsani zudlik bilan bo'lishini xohlaydi unaqa bo'ladimi unaqa bo'lmaydi chunki olloh azi vajalla bu olamni necha kunda yaratdi haia alloh taolo qodir emasmidi bo'ldi bo'ldirib qo'yishlikka lekin bosqichma bosqich qildi shundan ko'raylikki hech qaysi narsa tez bo'lmaydi shuning uchun odam bolasi shu dunyoni o'zigagina emas o'limidan keyingi narsani tanlasa ollohni nazdda hurmati ziyoda bo'ladi chunki tabiatiga xilof ish qilyaptida u o'zi shoshqalog'ida edi naqdni yaxshi ko'rardi lekin naqdi qo'yib oxiratnikini ustun qo'ygani uchun allohni nazdda hurmati ziyoda bo'ladi payg'ambarimiz aytganlar o'zini nafsini sindirgan va o'limdan keyingi narsa uchun amal qilgan kishi haqiqiy hushyor kishidir endi ojiz kishi kim nafsini havosiga bo'yusundirib turib ollohdan umid qilgan kishi biz oqilmizmi ojiz bo'lamizmi qanaqa bo'lamiz biz oqil bo'lishligimiz kerak insondagi zaif nuqtalardan zaif shoshqaloq <laughs> uchinchisi betoqatlik besabrlik astadubillah innal insana dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir sharru jazua qachon unga yomonlik kulfat yetib qolsa o'ta besabrlik qilguvchidir bir odam yomonroq kasalga gumon qilindida analiz topshirib keling dedi analizni borib topshirdi kechasi bilan uxlamaydi toqat qilmaydi nima bo'ldiekan qanaqa bo'ldiekan bo'larmikin bo'lmasmikan inson shoshib ketadi savdogarlar agar ishlab chiqarishga o'tsa shoshqaloqlikka ko'rinib qoladi chunki savdogarlar boradi o'n ming dollark molni olib keladida bir oy ikki oyda sotadi darrov o'n ikki ming bo'ladi ishlab chiqarayotganlarda bu shoshqaloqlik bo'lmaydi chunki u ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish kerak bir tovarni sifatli qilish kerak ikki tarqatish kerak uch xalqni orasida bir ommaviy bo'lishini kutish kerak uchinchi to'rtinchi yilga borganda foydaga ilashadi savdogarlarda nima bo'ladi qancha pul topamiz deydi shuning uchun ishlab chiqaruvchi bilan savdogarni farqlardan bittasi shu bo'ladi savdogarlar ishlab chiqarishni ham yo'lga qo'yishimiz kerak ko'p aytaman olib kelib sotishni uddaladinglar yigirma besh yil qoyil rahmat buni epladinglar uddasidan chiqdinglar endi ishlab chiqarishlik qo'limizdan keladimi a unga nima kerak bu ishlab chiqarish qilayotganlarga yomon yoqyapti shu gaplarim hozir to'g'rimi mehnatda bu sabr toqat inson demak zaif inson shoshqaloq inson betoqa kishi o'zini salomatligi haqida g'am qiladi rizq haqida g'am qiladi mana shu ikkita narsasiga ki kimdir tajovuz qilsa yoki bo'lmasam e, zarar yetkazib qo'yishi mumkinligini gumon qilsa nima qiladi allohga yig'laydi men do'koningni yoptirib yuboraman seni deydi man mana shu yerda do'kanni yo'q qilaman desa kimga yig'laysiz mansabdor aytdida uni nima deydi kimga aytadi o'zi asli uni ishini yurgizadigan odam aytyapti yopamando'kangni deyapti kimga yig'laydi ollohga yig'laydimi demak mana shu shoshqaloqligi besabrligi zaifligi uni foydasiga bo'ldi olloh o'zini eshigini oldiga olib kelishlni xohladi mana shu uni zaif nuqtalar bilan inson hojaga mavloga muhtoj hojaga mavloga astadubillah mavlakum ni'mal mavla va nasir agar kofirlar iymondan yuz o'girsalar baz ey mo'minlar bilingizki shubhasiz olloh hojangizdir bizni hojimiz subhanahu subhanava taolo u naqadar yaxshi zot va naqadar yaxshi yordamchidir biz birodarlar mavloga hojiga muhtojmiz murabbiyga muhtojmiz suyanadigan zotga muhtojmiz taskin beradigan zotga muhtojmiz musulmon kishi mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi hamma ish o'zini hukmida o'zini irodasida bo'lgan robbisiga suyanadi u bugun mansabda bor ertaga yo'q bo'lib qoladigan odamga suyanmaydi u puliga suyanmaydi chunki bugun bor ertaga yo'q bo'lib qolishi mumkin sog'ligiga suyanmaydi olloh bergan bo'lsa ertaga olib qo'yishi mumkin haqiqiy suyanishi kerak bo'lgan zotga suyanadi u mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi va ilayhi yurja amru kulluhu alayh juda judayam ajib narsa bor shu yerda barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur unga ibodat qiling va o'ziga suyaning ya'ni alloh taolo bizni o'ziga ibodat qilishga buyurishdan avval qalbimizga xotirjamlik berib qo'yyapti hamma ish ey bandalar meni qo'limda sen ibodatingni qil deyapti tushunarlimi kim aytgani bo'ladi kim aytgani bo'ladi ollohni aytgani bo'lsa allohni aytganini siz qiling ibodatni zo'r qilib qilib qo'ying yana bir marta o'qib beraymi oyatni barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur bas unga ibodat qiling va o'ziga suyaning Allohni qulchiligini zo'r qilib qo'y g'am qilma ollohga suyan hamma muammoing hamma mushkiling alloh azza va vajan qo'lida seni muammoga kirgizadigan ham robbing o'zingni qilgan xatoingni tufayli va undan chiqaradigan ham kim zo'ra sen dedi, indamay ishni qilaver dedi. unisi bunisi sassa indama dedi. Soysa ho'p deb qo'yaver direktor men shu meni ishxonamda ishlayapsanmi men shu korxonani egasimanmi meni qo'limda maham yo'q ho'p deb qo'yaver men aytganim bo'ladi endi qarang shu rahbar sizga shunaqa deb tursa siz shu rahbarni dilini olishlikka jurat qilasizmi yo'q siz bu rahbar emas ustingizdagi kichkinaroq nachalnikni ko'nglini olishga kirishasizmi yo'q chunki eng tevadagi nachalnik nima dedi xotirjam bo'l dedi yilni oxirigacha turib tur buni haydab desa bu ma kichkina nachalnik so'kadimi sizni uradimi indamay turasiz olloh taolo aytyapti hamma ish meni qo'limda ey bandalar men mavloilarman sizlarni men sizlarni yaxshi ko'raman meni qo'limda hamma narsa meng aytgan ibodatni qilinglar menga suyaninglar bundan ortiq xotirjamlik bo'ladimi bo'lmaydi bizni robbimiz mavlo subhanva taolo mana shunday iloh mana shunday zot